Mana huk, da stakan, вот chashka, вот так. Professional boksda bundoq beriladi mana udar. Mana, da shunday. Bu to'g'ri, ham travma kamroq olasiz, qo'l og'rimaydi, perchatkada ham, urganda ham. Endi mana savolda, mana men misol urushganimda yoshlikda bundoq uraman, misol yaqin bo'lsa, uzoq bo'lsa, buni tepadan mana bundoq urishim mumkin-da. Mana bundoq uraman. Shu to'g'rimi mana shuni qo'lni qo'yish, yo tepadan urganda ham mana bundoq qo'yish? Yo'q, har tomonlama urganda shundoq ursangiz to'g'riroq. Mana shundoq. Qo'lga og'riq kamroq, bezopasniy travma kamroq bo'ladi. Tepa baland uzoq urganda ham shu yaxshi. Ha, shu stakan urgan yaxshi. Bunda urganda qo'l sinib ketadi, qattiq ursangiz. Chunki bu yerda kis udar ko'tara olmaydi. Qattiq urganingizda o'zingizni kuchingiz bilan, vesingiz bilan urganingizda udar tekkanda bu kisdan sinib ketishi mumkin. Mana shunaqa nyuanslarni tushunmasdan, shu yoshlikda har xil ustozlar har xil o'rgatganiga ham men shu boksga bir borib qiziqib, shu baxtli bo'lgan chog'im boks bilan shug'ullangan, 2-sinfda edim unda. Ustozim urushib ko'chada kimnidir urib qamalib qo'ygan. Juda ham zo'r ustoz bo'lgan lekin. Aslida eng qiziqqanim boks bo'lgandi yoshligimda. Keyin zo'r sport. Keyin boshqa joyga borganimizda ustoz qamalib qolgandan keyin o'sha zalimiz ham bor edi, jihozi ham zo'r edi. Boshqa joyga borsa hamma katta bolalar ekan, bizga jigut berib qo'ygan. Jigutda davay men cho'zib ishlaysanlar deganiga boshqa kattalar bilan murabbiy ishlayapti, biz faqat jigut cho'zar ekanmiz deb zerikib ketib olganmiz, sochib. Yosh bola edi. Shu bilan yaxshi murabbiy topa olmasdan bir katta bo'lganimda ham bir 25 yoshlarda ham borib ko'rdim. Yoqmadi. Shu bilan boks bilan tashlab yubordim-da, shug'ullanaman.